Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchi. Modul elektron ta'lim platformasini imkoniyatlarini ko'rib chiqishda davom etamiz. Modulda yaratilgan o'quv kursimizga ma'ruza elementini joylashtirishni ko'rib o'tamiz. O'quv kursimizga kirdik, o'zgartirish rejimini yoqamiz. U mana bu joyda edi. Sizlarda bo'lsa, rejim redaktirovanie. O'zgartirish rejimiga o'tdik. Mana endi bizde 5-ci mavzuyimiz ma'ruza elementi yordamida yaratilsin. Misol tariqasida dabavit element ili resurs element kursi, element kursi bo'limidan leksiya, ma'ruza deganini tanlaymiz. Leksiya. Dabavit tugmasini bosamiz. Nomi. Mana shuni nom qilib qo'yib qo'ysak bo'ladi. Описание. Mana shu mavzu haqida qisqacha ma'lumot. Qisqacha ma'lumot yozib qo'ydik. Va сохранить и показать tugmasini bosamiz. Lekin bu ozgina tushunarsiz. Odatda bizda ma'ruza mashg'ulotlarimizda mavzu, undan keyin reja beriladi va hokazo davom etamiz. Xuddi shu narsani bu yerga joylashtirishimiz kerak. Ketma-ketlik bilan. Ma'ruza elementi uchun dastlab yozdim men mavzu 1 dasturlash tillari. Bundan keyin hammamizga ma'lum mana shu mavzuga doir rejalarni va har bir rejadan keyin odatda talabalar bilan savol-javob o'tkazamiz. Bitta rejani tushuntirib bo'lib talabadan so'raymiz. Qanaqa ma'lumot oldi, yetarlimi? Keyingi rejaga o'tamiz. Sxemasini chizib olishimiz kerak o'zimizga. Mana mavzu 1, birinchi reja. Test, ya'ni birinchi rejaga oid qisqacha savol-javob. Biz tashkil etayotgan ma'ruza o'quv elementida dastlab mavzu kirish qismi bo'ladi. Ozgina kirish qismi haqida, mavzuimiz haqida qisqacha ma'lumot yoziladi u yerda. Ma'ruza elementidan foydalanyapmiz. Mana bu mavzuni o'tamiz. Tarkibida bular bor degan ma'lumotlarni berib o'tamiz. Birinchi rejaga o'tiladi. Birinchi rejani talaba o'qib o'rganib chiqadi. Undan keyin birinchi rejani o'qib o'rganganidan keyin keyingi sahifaga o'tadi. U yerda test bo'ladi yoki savol bo'ladi. Birinchi rejaga oid. Unga talaba javob berishligi kerak bo'ladi. Aytaylik, talaba bu savolga noto'g'ri javob berdi. Noto'g'ri javob bersa, talaba keyingi sahifaga o'tadi. U yerda birinchi reja haqida batafsilroq, yanada soddaroq qilib tushuntirilgan. Buni o'rganib bo'lgandan keyin talaba yana qaytadan mana shu testni, savolga javob berish kerak, testni ishlash kerak bo'ladi. Keyingi qadamda talaba to'g'ri javob berdi. To'g'ri javob bersa, o'z-o'zidan ikkinchi reja haqidagi ma'lumotlarga o'tiladi. Ikkinchi reja elementidagi ma'lumotlarga o'tiladi. Ikkinchi rejani ham ma'lumotlarini o'zlashtiradi. Undan keyin ham test noto'g'ri javob bersa, qaytadan o'qib, yana qayta topshiradi. To'g'ri javob bersa, keyingi rejaga o'tadi va hokazo. Mana shunday. Misolda 3 ta reja qildim, kimdadir 5 ta reja bo'lishi mumkin mavzuga doir. Qaysi tur mavzuda 2 dona reja bo'lishi mumkin bu? Har bir o'qituvchini o'ziga bog'liq. Aynan mana shu ketma-ketlikda bo'lishi, aynan mana shu sxemada bo'lishligi ham shart emas. Men mana shu sxema yordamida tushuntirib bermoqchiman ma'ruza elementidan foydalanishni. Modul platformamizga qaytamiz. Birinchi qiladigan ishimiz dabavit informatsionnuyu stranitsu ili oglavleniye razdela. Ma'lumot sahifasi yoki bo'lim qo'shmoqchimiz. Mana shu tugmani bosamiz. Sahifani sarlavhasi. Sarlavha zamonaviy dasturlash tillari bo'ladi. Содержание страницы. Содержание страницы degan qismiga mavzu haqida qisqacha ma'lumot yozib qo'yishimiz mumkin va qanday tartibda bo'layotganini yozib qo'ysak, talabalarga ham tushunarliroq bo'ladi albatta. Hozir yozilgan yozuv bu yerda kichkina ko'rinyapti. Buni kattalashtirish imkoniyatimiz bor bizda. Buning uchun mana bu tugmani bosamiz. To'liq oyna ochiladi. Shrift o'lchami menga 24-inch o'lchamda kerak. Mana menda. Pastga tushamiz. Содержимое. Ko'pchilik mana shu yerda adashib ketadi. Содержимое deganda bu ma'ruza elementidagi tugmani hosil qilamiz biz. Tugma, knopka. Keyingi elementga o'tish, keyingi rejaga o'tish, keyingi testga o'tish degan mana сохранить страницу, отмена shunga o'xshagan knopka hosil qilamiz. Nomini boshlash deb qo'yishimiz mumkin. Переход degan qismini hozir o'zgartirmaymiz, bu yerga tegmasdan biz mana shu elementni yaratamiz. Bu qismiga keyinroq qaytamiz.
Sahranin. Mana birinchisini yaratdik. Ana endi o'ng tomonda действие degan qismida mana shu tugmani bosgan holda добавить информационную страницу. Yana mana shuni bosamiz. Endi bu yerga men birinchi rejani yozmoqchiman. Birinchi rejaga oid ma'lumot matn shaklida bo'lsa, mana shu yerga matnni joylashtirib qo'yamiz. Содержимое. Boya aytib o'tganimizdek, bu knopka. Birinchi reja ma'lumotini o'rganganidan keyin, talaba o'zlashtirib bo'lgandan keyin, keyingi degan tugmani bosadi. Сохранить. Mana bizda ikkita bo'lim hosil bo'ldi. Yana yangi hosil qilmoqchimiz. Ana endi vapros deganidan foydalanamiz. Birinchi rejadan keyin test, qisqacha savol-javob o'tkazmoqchi edik. Ya'ni test imkoniyatidan. Содержание страницы-да test savolni yozishimiz kerak. Javob. Balli za ответ deyapti 1. 1 desa to'g'ri javobligini bildiradi o'z navbatida. Bunda 0 turibdi, demak bu noto'g'ri javob. 3-chi javob varianti. Bunda ham 0 turibdi, bu ham o'z navbatida noto'g'ri javob. 1-chi rejaga oid test. Ana endi 1-chi reja ma'lumoti, unga oid test va testdan keyin 1-chi reja haqida batafsil ma'lumot degan tushunchani bergan edik bugungi darsimizda sxemasida. Shuni yaratamiz. Masalan, bunga oid ma'lumotni video shaklida bermoqchiman. Modulga yuklangan videolar bor edi, mana shu videolardan tanlab olaman. Содержимое bir. Bu yerga yana keyingi deb yozib qo'yamiz. Bu tugmaning nomi. Ana endi mana bu переходы degan qismlari haqida qisqacha takrorlab o'taman. Переходы degani mana shu elementni talaba o'qib bo'lganidan keyin, o'zlashtirib bo'lgandan keyin bu yerda tugma bo'ladi kichkina. Batafsil, keyingi, boshlash degan tugmalar mana shunga o'xshagan shu tugmani bossa nima amal bajariladi, shuni bildiradi. Bu tugmani bossa mana bundan keyin bunga o'tishligi kerak. Bu elementdan keyin bunga o'tish kerak. Bu yerda endi tanlaydi testi javobiga qarab. Agar to'g'ri javob bersa, ikkinchi rejaga o'tadi. Noto'g'ri bo'lsa, birinchi rejaga oid batafsilga o'tadi. Bundan keyin yana birinchi rejaga oid testga qaytib keladi, u testni ishlab, bunga qarab davom ettiriladi. Bularni o'zgartirish uchun nima qilamiz? Mana bu yerdagi giriya belgisini bosamiz. Yozgan ma'lumotlarimiz turibdi, o'chib ketgan yo'q. Pastroqqa tushamiz. Содержимое 1. Boshlash dedik, переход. Qayerga o'tadi bu? Boshlash tugmasini bosilganda zamonaviy dasturlash tillari birinchi reja dasturlash tillarining ishlatilishi tasnifiga o'tishligi kerak. Сохранить страницу. O'zgardi. Endi tasnifi mana bundan testga o'tishligi kerak. Yana giriya belgisini bosamiz. Переход birinchi rejaga oid test. Сохранить. O'zgardi. Endi bu test elementidan noto'g'ri javob beradigan bo'lsa, birinchi rejaga oid batafsilga o'tishligi kerak. To'g'ri javob bersa, ikkinchi rejaga o'tish kerak, demak, ikkinchi rejani ham yaratib olamiz. Hozircha o'zgartirmaymiz. Birinchi rejaga oid test, ya'ni giriya belgisini bosib, mana shu testga talaba to'g'ri javob bersa, to'g'ri javob bersa mana balli za ответ 1, demak bu to'g'ri javob. To'g'ri javob bersa ikkinchi rejaga o'tishligi kerak talaba. Noto'g'ri javob bersa 0, noto'g'ri javob bersa birinchi rejaga oid batafsil bo'limga o'tish kerak. 3-chi javob ham bor edi bu yerda varianti. Noto'g'ri javob bersa bu holatda ham birinchi rejaga oid batafsilga o'tish kerak. Сохранить. Переходларni to'g'irlab chiqdik. Birinchi rejaga oid batafsil. Ana endi bu holatda testga qaytishligi kerak.
batafsil ma'lumot talabi o'zlashtirib bo'lganidan keyin testga qaytish kerak. Xuddi shu uslubda ikkinchi, uchinchi reja va unga oid test, unga oid batafsil ma'lumotlarni ham to'ldirib chiqamiz. Üçüncü rejaga oid ma'lumotlarni yaratdik, endi darsimizni yakunlash elementini yaratamiz. Oxiridan boshlasak ham bo'ladi. Konets leksiya. Mana bu sxemamizdagi har bir reja test va ularga oid batafsil ma'lumotlarni yaratib kiritib chiqdik barchasini. Leksiya elementimiz tayyor bo'ldi. Prosmotr bo'limiga o'tamiz. Talabaga mana shu shaklda ko'rinadi. Zamonaviy dasturlash tillari. Boshlash hali aytib o'tganimiz, qo'lda yozgan knopkamiz mana boshlash. Talaba o'qib chiqadi buni. Keyingi tugmasini bosadi. Test beriladi. Bu uni ishlashligi kerak. Noto'g'ri javob bersa, hozir men noto'g'ri javob tanladim. Birinchi rejaga oid batafsil bo'limiga o'tadi. Bu yerda talaba videoni ko'rib, comics and history takamlaydi. Yana keyingi tugmasini bosadi. Testga qaytdi. Noto'g'ri javob bo'lsa, yana bekka qaytib keladi. To'g'ri javob bergunicha. Mana bu to'g'ri javob bizda. Ikkinchi rejaga o'tdi endi. Talaba buni o'qib o'zlashtirib chiqadi. Yana savol so'ralyapti. To'g'ri javob bersa. Keyingi rejaga o'tadi. Bu rejada reyting berilgan, buni o'rganib chiqish kerak endi. Qo'lda yozish kerak. Qaysi dasturlashtirilgan reytingni birinchi o'rinda. To'g'ri buni tarkibini o'zgartirib chiqish, mana bu redaktirovat bo'limida har bir elementni, mana bu har bir elementni birma-bir yaratish, uni perexodlarini birma-bir to'g'irlab chiqish ancha vaqt oladi, qiyin desak ham bo'laveradi. Bitta yaxshi yangilikni aytishim mumkin, kursimiz asosiy sahifasiga qaytamiz. Bu yerda mana biz hozir yaratgan ma'ruza elementi mavjud. Xuddi shuni nusxalashimiz mumkin. Redaktirovat dublirovat tugmasini bosish yordamida.
Ana bizde iki tab oldu. Bu ikincisini yedinci mavzuya koyalımız. Tarkibiga kiramiz. Redaktirot bo'limiga o'tamiz. Bizda hammasi tayyor yaratilgan, faqat ichidagi ma'lumotlarni o'zgartirib chiqamiz. Mana shu Wordda yozilgan ma'ruzamizdagi kerakli matnlarni, kerakli testlarni o'zgartirib chiqamiz. Mana bu hamma elementlar tayyor bizda mavjud.